Har bir bola, u xoh o'g'il xoh qiz bo'lsin, bolalikning nodir davrlarini surishga haqli. Ayniqsa qiz bola turmush yoshiga qadar ota-onasi va yaqinlari mehriga to'yishi kerak. Bundan tashqari qizlarning o'qib, kasb-hunarli bo'lishi har bir jamiyatda qo'llab-quvvatlanadi. Ammo iroq qiz bolalarining orzu-havaslarini poymol qilmoqchi. Hukumat 9 yoshga to'lgan qiz bolalarni turmushga berishni nazarda tutuvchi qonun loyihasini ishlab chiqdi. Tabiiyki, bu qizi bor otalarning nafsoniyatiga tegadi. Puxta o'ylanmay qabul qilinayotgan qaror mamlakat bo'ylab noroziliklarga sabab bo'lmoqda. Ayollar huquqlari faollari bu bolalarni zo'rlashni qonuniylashtirish ekanini ta'kidlamoqda. The Guardian nashrining yozishicha, Iroq siyosiy tizimida hukmronlik qilayotgan Shia diniy guruhlari bir necha yildan beri mamlakatda ayollar huquqlarini cheklashga harakat qilmoqda. Qo'shni Saudiya Arabistonidan farqli o'laroq Iroqda ayollardan turmush qurish kabi muhim hayotiy qarorlarni qabul qilish uchun er, ota yoki vasiy erkakning ruxsatini talab qiladigan erkaklar vasiyligi tizimi yo'q. Biroq shu hafta Iroq parlamentida qonun loyihasi birinchi o'qishda qabul qilindi. Bu diniy idoralarga oilaviy masalalar, jumladan nikoh, ajralish va bolalarni parvarish qilish bo'yicha qarorlar qabul qilish huquqini beradi. Parlamentdagi 25 nafar ayol deputatdan iborat blok qonun loyihasi bo'yicha qayta ovoz berishning oldini olishga uringani, biroq kuchli qarshilikka duch kelgani aytilmoqda. Bu ayollar uchun halokat. Erim va oilam bolalar nikohiga qarshi. Tasavvur qilinga, agar qizim erga tegsa-yu, qizimning eri nabiramni yoshligidayoq turmushga bermoqchi bo'lsa, yangi qonun bunga imkon beradi. Menga e'tiroz bildirishga ruxsat berishmaydi. Bu qonun bolalarni zo'rlashni qonuniylashtiradi, deydi qonunni o'zgartirishga qarshi kurashuvchi guruhlar koordinatori Raya Fay. Qonun loyihasi Iroq Adliya vazirligi tomonidan ko'rib chiqish uchun taqdim etilgan. Mansabdorlarning fikricha, qizlarni boshlang'ich maktab tugashi bilan turmushga berish kerak. Bu ularga go'yoki axloqsiz aloqalardan qochishga yordam beradi. O'g'il bolalar uchun yosh chegarasini esa 15 ga tushirishmoqchi. Ta'kidlanishicha, mazkur qonun ayollarning erlari bilan ajrashishlarini man qiladi. Iroqda 1950-yillardan beri 18 yoshgacha nikoh taqiqlangan bo'lsa-da, UNICEF tomonidan o'tkazilgan tadqiqot shuni ko'rsatdiki, Iroqdagi qizlarning 28% 18 yoshga to'lmasdan turmushga chiqqan. Iroqlik deputat Aliya Nasif mavzuga fikr bildirar ekan, qonun loyihasini qo'llab-quvvatlayotgan erkak deputatlarni tafakkuri torligini bildirdi. Namoyishchilar agar qonundagi o'zgarishlar qabul qilinsa, farzandlarini o'zlaridan ham og'irroq kelajak kutayotganidan xavotirda. O'zim erta majburan turmushga uzatilganman. Ko'p qiyinchiliklar ko'rdim. Hozir bir nafar qizim bor. Mening taqdirim uning boshiga tushishini aslo istamayman, deydi 16 yoshida turmush qurish uchun maktabni tashlab ketgan Asqar Jassim. Iroqda 2017-yilda nikoh yoshini 9 yoshga tushiradigan Jafariy qonunini qabul qilishga urinishlar boshlangan. Qonun huquqshunos Jafar As-Sodiq sharafiga shunday nomlangan. Ma'lumotlarga ko'ra, namoyishlar Iroq poytaxti Bag'doddan tashqari boshqa bir qancha shaharlarda ham o'tkazilgan. Unda yangi qonun tarafdorlari muxoliflar bilan to'qnashib, ularni ma'naviy tanazzul va g'arb kun tartibiga amal qilishda ayblagan.